toxtatdir pogodani yaxshi qoramiz. Asna bo'ldim. Voy uzr. Voy. Mana endi olinyapti. Hammaga salom akalar bilan. Yana mana shu Zohid uzr va bugislar bilan mana do'stim. Dezgan akalar. So'rash qo'y. Hammaga salom. Hammaga salom. Va tikap degani. Endi Nasr akadan bizani kamerani oldiga o'tkazib olamiz akalar. Okay, uzr. Zarata vozgina gamaydi. Lekin biz video olishga qaror qildik. Ну, mana do'stim, va bugun biz vijivanyani boshlaymiz. Yurishni to'xtatib yur. O'sha vijivanya qilamiz o'kinar. Mashlat ko'rib chiqyaptidek, mana maytda 0. Xullas haykalda u 0 emas. Haykal. Uyim ochishadi, mashinada uyim bo'ladi o'kinar. Turganlar. Endi buni o'ramiz, deb olamiz. You are built. Stone HP. Expand. Wait. All in. Okay. Watch door. Build. Wow. Should we heal them, Galaxy? Heal. I'm gonna make you build them. Put those. Me, I'm gonna heal them. Let's go get them. Hero, I'm. Watch. Senin yüngü yürü indi. Gitti. Yürü. Eşit yok bu. Ben eşitim. Şimdi bana okeyle bunu opuzur kılığımıza. Güzel açtım ben de ki. Ulas bunu yürü bana krasot ki. Bana jitteler duradı. Ahran hasta bunu. Kaç. Ulas harip bir şorada. Ve bu ikinci etajı. Ve bu sütçeli yancayı. Yo, seni yo'ndoymasmi? Ha, xullas. Ketdik vijivanyani boshlaymiz. Va biz akalar mana bu yo'lni to'g'rilashimiz kerak va uning uchun bizga juda xuya degan taxtalar kerak bo'ladi. Yurtlar. Sen daraxt chopib kelishni. Hop, qopdi bor bermas edi. Anaqa qilib turaman. Yerni qalab turaman. Yo, bu yerda mamet. Xullas akalar, hammaga rahmat, 123 bo'ldik. Endi akalar, 500 taga yetishda ilojisi bormi? Agarda 500 taga yetamiz, aka desanglar. Obunachi, zombilar kelyaptikan. Xullas, gapimni bo'lmay tur, ishini qilaver. Xullas, 500 ta obunachi qilsak, akalar bizani kuniga videomizni chiqadi. Okalar 500 ta. Sizlar ko'ringlar, keladi degan umiddaman okalar. Keladi nima deysiz? Ha, kelar ekan. Xullas. Nomi nima edi? Dostim. Dostim bilan birga endi doim video olamiz okalar. Dostim bilan birga video olamiz okalar. Yo, bular loy emas. Endi akalar obuna bo'lmasdan ko'rsanglar, u sizlar voyslar degani to'g'risida aytibdi. Betiga aytgan yaxshi bari akalar. Agar obuna bo'lib, obunani ko'zimni ko'kartirib yuborsanglar, unda sizlar zo'r bo'lasizlar akalar. Qara, sen nechta olding? 20 ta men 29 ta qildim, otoshdi. Botligini qara, shu yerda ham botlik qilyapsan. Давай. Oxirida ushlamiz. Kim bir-birini tushirib olsa, kim tushib ketsa, asl yutqizadi. Kim tushib ketdi. Tushirib olsa. Yo'qal. Pakovni. Xullas. A pastur shoramiz. Nima qatyapsiz, kina? Xullas.
kevasi turishamiz. To'xtab tur, to'xtab tur bola bola. Hey! Urme, urme, poshna, urmagin. Safety mode, barakalla. Poshna yutardim, okalama. Hozir urishim kelmayapti biroq bilan Minecraftda ham. Ayo kal, kokka. Hayotda kaltaysan. Okalay 39 abob tur. Nechta daraxt bo'ldi? 25. Abob tur og'ir bo'laradi. Uni taxtaga aylantirib yubordi uni. Qarayna ashaqa senaqa suzyapman qarachi. Yo'q. 2. Allo. Voy. Yey, o'ldirib qo'yapti. Va. Cho'chka go'shtini yeb yura ol. Cho'chka go'shti qoramu. Sal balandroq gapir, telefonimga eshitmay qoladi. Okalar biz bitta joyda o'tirib o'ynayapmiz hozir. Xullas, okalar men bu yerda bitta jeleza ko'rdim, ilgari kelaman, kecha kelaman. Xullas. Okay, qaning bizani mer janoblarimiz qayerda ekan, qayerda yuribdi kim? I aytgancha men bo'lgan mana mer bu yoqqa. Rost. Mana u merni menga berilgan joy. Dai, masjid remont qilib, o'zimiz uy qo'yamizmi, haligi ofis. Bularam. Okay, kamida masjid videomizga 100 ta like qilaylik, okay, davay. Qulamiz aka sigaraga 100 ta like. Obunachimiz o'zi 173 ta. 73 ta kam bo'ladi. Agarda xolasiz yo'q. Okay. Hammaga rahmat avvalgi videomga, kecha qo'ygan videomga ko'p bo'pti. Bizga 7 ta ham ko'plik qiladi, ha? Ya. Davayt bitta like keyin. Obunani ko'zini ko'kartirib olamiz akalar. Ko'zini ko'kartirib, uve burib, ko'zini ko'kartirib, manaqa, mana yerni svetida qilib tashlaymiz, manaqa, uni tosh svetida qilib tashlaymiz, xullas. O, yomosh yuraymiz, turdi, xullas. Mana manon tepasida, xullas. Mana pastga qaranglar. Yurak, xullas, o'shani oldi deyni. Ovqat, ovqat yo'qmi-kina, qonim ochib ketdi. Versak ham bor. Onanga balomanmigina uyimda yana yotibapti. Tur yo'qol. Tog'ayiz, tog'asimdan yutdi bular. Xullas, men bu o'ynab o'tiraman men. Man tashayapti. Tasha. Imo yotgan g'alala yana. Tasha ber. Qani? Sizga kim uloq qilyapsan-a? Xullas. Yo'qol. Xullas, okalar, yaqinda mashg'ulot bilan biz yangi serial olamiz, to'g'rimi? Da. Bo'pti. Oy, izrullah. I. Tushirvordi. Xullas, okalar, video agarda videoni ikkinchi qismi chiqsin desanglar, mana shu videoga like bosinglar va kanalimizga obuna bo'lib, ko'zini ko'kartirib olinglar, okalar, iltimos. Like bilan obuna bo'lib, davlat. Okay, I'm going to go to the next one. I'm going to
Abut bu zor ekan, mar ekanlar. Men bundan bitta bizga kerakdi, hozir. Bu. Pres. Pres. Osha mana qiz yoladi, yo'q qilaylik. Sen boshqa narsa ish qilsang. Boshqa ish qil. Men qaram bilaman. Shu mana qancha chuqur yo'llarni teram yaman ish bor. Qishloqni xullas shahar qilib yuboramiz qishloqni. Mana bu yoqqa ham to'yib. Vey! Dahshat qilib yuboramiz. Mana bu yoqni ham. E mana shu yerda zo'r narsa ko'rdi, nima mana mana shu joyda aytdim senga. E meni fakil yo'qda, fakil bormi? Google yo'qda. Dog'li qarashasan. A bo'lmasa, ey Tvorskiyga 1 minutga o'tib tur. Nima? Voy, oshami qaqqada tushib qoldim yordam. Bittar bo'ldi, hazillash o'zim. Sen oshning kerak emas ekan-a. Chortlar. Chort da bu chort. Men tushib ketdim qaqqada. Xullas, okelar, shu yerda videomizni ham tugatamiz. Hammaga rahmat. Videomizni tugadi va hammaga xayr, okelar. Sizlar bilan yana boshlasak, Zohid uzadi va mana do'stim. Dezgan bo'l, okelar. Xayrlashing. Xayr, hammaga xayr. Hammaga xayr. Shu bilan videomiz tugadi, okelar. Hammaga poka-poka.